Assalomu alaykum. Kazinolarni aldab millionlab pul ishlash mumkinmi? Agar bu faqat filmlarda bo'ladi deb hisoblasangiz, siz adashasiz. Haqiqiy hayotda ham juda ham qiziqarli voqealar mavjud. Ular juda aqlli yoki juda ayyormi o'zingiz qaror qabul qilasiz. Agar tayyor bo'lsangiz, biz boshlaymiz. 8-o'rin. Tommi Klen. Biz 1960-yil Las Vegasdamiz. Tommi oddiy televizor ustasi edi. U televizor yoki texnikani yaxshi tushunardi. Bir kuni do'sti tufayli o'yin kazinolarga kirib o'yin o'ynadi va mexanizmni ochish uskunasi orqali uning zaif joylarini qidira boshladi. Natijada u mashinani buzishga erishdi. Shu tarzda u yaqin atrofdagi barcha o'yin avtomatlarini buzdi. Har o'ynaganda u jekpotni yutib oldi. Ushbu vosita tufayli qayta ushlanib, u qora ro'yxatga kiritilgan va hatto qamoqqa tashlangan. Ammo u har safar mashinani takomillashtirib bordi. Hozirda u noqonuniy ishlarni tark etgan va Las Vegasdagi kazinolarda slot mashinasi mutaxassisi bo'lib ishlamoqda. 7-o'rin. Summers. Bu ayol kecha kazinolarda oddiy karta o'yinchisi edi. Ishi kartalarni almashtirishdir. Xushmuomala va ajoyib ayol edi. U bu xususiyatini yaxshi ko'rardi. Har safar yangi kartalar o'rniga eski kartalardan foydalanardi. Keyin bu kartalarni kiyimiga yashirib, o'yin paytida almashtirardi va stol ustidagi erkak o'yinchilarni go'zalligi bilan chalg'itardi. Ko'p yillar davomida bu tarzda minglab dollar ishlab topdi. Biroq oxir-oqibat qo'lga olindi va 12 oy qamoq jazosiga hukm qilindi. Ozod qilingandan keyin kazinolar uning qaytishiga tayyor edi, ammo u Las Vegas yaqinida bir bor ham ko'rinmadi. 6-o'rin. Louis Calavecchio. Ammo bu safargi texnika juda boshqacha. Louis zargar edi. Ushbu qobiliyatini o'yin avtomatlarini jetonini ishlab chiqarishda foydalandi. Ushbu soxta jetonlar qiymati qimmat emasdi. Ammo u shu tarzda son-sanoqsiz o'yinlarni o'ynashi mumkin edi. Va oxir-oqibat u g'alaba qozondi. U yaratgan jetonlar shu qadar mukammal va chiroyli ediki, qo'lga tushganda jetonlar haqiqiy yoki yo'q ajrata olmadilar. Na NBA agentlari va na kazino egalari. 2020-yilda vafot etgan Louis dunyoda iz qoldirdi. Uning yordamida bu mashinalar endi jetonlar bilan emas, balki qog'oz chiptalar bilan ishlay boshladi. Beshinchi o'rin. Gonzalo Garcia. Gonzalo Madridda yashagan va ba'zi vaqtlar kazinoga borgan. Va har borganida o'yin o'ynamas, ruletkalarni kuzatardi va eng ko'p chiqadigan sonlar ro'yxatini tuzardi. Ushbu nazariyani isbotlash uchun natijalarni yozishni boshladi va kompyuterga kiritdi. Shunday qilib ruletkaning algoritmini bilib oldi. Har bir g'ildirakning o'z kamchiliklari bor edi. Yetarli darajada tekshirilganda qaysi raqamlar ko'proq mos kelishini hisoblash mumkin edi. Faoliyati davomida shu tarzda 2 million dollar ishlab topgan. Bugungi kunda barcha kazinolar, shu jumladan Las Vegas rulet sharlarini tez-tez o'zgartirib turadi. Va buning yagona sababi bu inson. 4-o'rin. Phil Ivey. Endi film ssenariysi bo'lishi mumkin bo'lgan bir hikoya bor. Phil Ivey, amerikalik professional poker o'yinchisi. Bir kuni u bu ayol bilan tanishib qoladi. Qisqa ismi Kelly. Bu ayol karta o'yinlarida mukammal edi. Chetdan qaraganda kartalar bir xildek ko'rinsa-da, kartalarning bir tomonida farqlar bor. Va bularni o'rganganingizda raqibingiz qo'lida nima borligini bilib olishingiz mumkin. Ular birgalikda ishlagan va dunyo bo'ylab ko'plab kazinolarda ko'plab yutuqlarga erishgan. Ushbu usul bilan ularning kunlik daromadi 5 million dollarga teng. Biroq bir kuni ularni ushlashdi va sudga berishdi. Sud jarayoni natijasida ular yutqazishdi va 10 million dollar jarimaga tortildilar. Va bugungi kunda ham ular birgalikda ishlashni davom ettirishmoqda. 3-o'rin. Bill Kaplan. Kaplan oddiy o'qituvchi bo'lgan va shu sabab talabalarni karta o'yinlariga o'rgatgan. Ularga kartalarni sanashni va pul tikish usullarini mukammal darajada o'rgatgan. Keyin o'yinlar boshlandi. Shu tufayli jamoa haftasiga 400 ming dollar ishlab topishni boshladi. Borgan sari tobora ommalashib borayotgan jamoa bugungi kunda dunyo bo'yicha tengsiz sifatida tanilgan. O'tgan yillar davomida jamoaning birinchi o'yinchilari o'zgargan. Ulardan ba'zilari nafaqaga chiqqan. Biroq jamoa bugungi kunda ham har xil insonlar bilan mavjud bo'lib, ishlarini davom ettirishmoqda. Ushbu jamoaning hikoyasi Gollywoodda 21 inson filmida yaqqol ko'rsatilgan. 2-o'rin. Key Taft. Kartalarni hisoblash uchun yuqori darajadagi kuchli xotira kerak.
hisoblashni amalga oshiradigan kalkulyator bo'lsa, undan-da yaxshi. Oddiy oilaning o'g'li sifatida qimor o'ynashni xayoliga ham keltirmagan. Unga ta'tilda bepul berilgan jetonlar qo'liga tushganga qadar u birinchi marta ushbu jetonlar bilan qimor o'ynashni boshladi va o'yin uning e'tiborini tortdi va hisob-kitob qilishni boshladi. U aqlli odam sifatida hayratlanarli ixtiro qildi. Oyoqqa kiyiladigan kartalarni hisoblash kalkulyatori. Bosh barmog'i bilan to'plangan ma'lumotlarni kalkulyatorga uzatish. Ushbu usul bilan u haftasiga $40,000 ishlab topishi mumkin. U yillar davomida u kalkulyatorni yanada takomillashtirib bordi. Faol qimor o'yinlari davomida bir necha bor ushlangan. Lekin qamoq jazosiga hukm qilingan bo'lsa ham 2006-yil vafot topgan kungacha sevgan ishidan aslo voz kechmagan. Birinchi o'rin. Bill Brennan. Endi yuqorida aytilgan barcha usullarni unuting. Juda sodda va mukammal ishini topgan inson haqida gaplashamiz. 90-yillar Bill Las Vegasda mashhur bo'lgan Stardust kazinosida 4 yil ishlagan. U sokin va xotirjam inson edi. 4 yil davomida kazinoda chiqish, kirish, kamera joylari, xullas hamma nuqson va kamchiliklarni bilardi. Va bir kuni u imkoniyatdan foydalangan va kassadan $50,000 naqd pulni sumkaga solib, kazinodan qo'lini silkitib chiqib ketgan. Va hech kim undan shubha qilmagan va hech qachon qaytib ko'rinmagan ham. Shuning bilan kichik videoroligimizga yakun yasaymiz. Keyingi videoda ko'rishguncha salomat bo'ling aziz yurtdoshim.